Fozil Musayevni o'zbekistonlik o'yinchilardan iborat ramziy terma jamoasi 11 talik qanday ko'rinish oldi? Ignatiy Nesterov. O'ng qanot himoyada Shuhrat Muhammadiyev. Markazda ham qiyin bo'ldi tanlash, lekin men Paxtakor juftligini tanlagan bo'lardim. Sherzod Azamov bilan Anzur Ismoilov. Chap qanotga himoyaga Vitaliy Denisov. Ko'pchilik aynan Vitaliy Denisovni tanlamoqda. Endi yarim himoyachilar. Yarim himoyachilarga men aslo Malikida ko'pincha markazda o'ynaydiganlarni tanladim. 10 kanotga Server Jeparov qo'yardim. Markazga Odil Ahmedov bilan Timur Kapadze. Chap qanotda Jaloliddin Masharipov, hujumda Eldor Shomurodov bilan Aleksandr Geynel. Demak, 4-4-2 sizni tanlagan tarkibingiz. Va bu jamoaga murabbiy sifatida kimni tanlaymiz? Ro'ziqul Berdiyev Nasaf jamoasida uzoq vaqtdan buyon faoliyat olib borayotgan mutaxassis, stabil jamoani ushlab kelmoqda va mana shu terma jamoaga murabbiy aynan Ro'ziqul Berdiyev. Ancha chiroyli tarkib bo'ldi.